Assalomu alaykum, kanalimizning ashaddiy muxlislari. Bugungi hikoyamiz aka-uka jigarlar uchun ibratli bir juda ham ta'sirli hikoya. Oxirgacha tinglashni tavsiya qilaman. Marhamat. Boshladik. Bir quduq bor ekan. Hamma o'sha quduqdan suv olib, o'zining ehtiyoji uchun foydalanar ekan. Bir mahallaning qudug'i bor ekan. Quduqdan suv olib, hamma o'sha yerdan foydalanib yurganida oradan kunlar, oylar o'tib, quduqqa satilni tashlasa, arqonga bog'lab, arqon chiqib kelar ekanu, satil chiqmaydigan bo'lib qoldi. Hammani bosh qotgan. Kim kelib satilni tashlasa, arqonga bog'lab, arqon chiqar ekanu, satil chelak chiqmas ekan. Hamma hayron bo'lib, gap-so'z tarqab ketibdi mahallaga. Bu quduğumuzni jinlar o'ziga makon qilib olibdi. Endi nima qilamiz? Suvni qanday qilib olamiz deb hammaga vahima tushibdi. Endi nima qilish kerak? Endi quduqqa kimdir tushish kerak, endi vaziyatni bilish uchun. Mahalla ahli yig'ilishibdi. Kim tushadi hovuzga? Ya'ni bo'layotgan voqealarning sababini bilish uchun quduqqa tushish kerak. Kim tushadi desa, hech kim men tushaman demabdi. Endi albatta hammaga ham jon kerak, yashash kerak. Hech kim boshini baloga qo'ygisi kelmaydi. Shunda bir yoshgina yigit men tushaman deb bir qadam oldinga chiqibdi. Men tushaman, lekin bir shartim bor debdi. Shunda mahalla ahli qanaqa sharting bor deb so'rabdi. Shunda faqat sizlar ushab turgan arqonni akam ham ushab turadi. Sizlarga qo'shilib akam ham menga yordam beradi, ya'ni tortib olishga yoki tushirishga debdi. Shunda mahalla ahli shuncha odam turganda akang nima qilasan desa, aytganini qilib tushaman dedi. Ular rozi bo'pti, bo'pti deyishibdi, borib akasini olib kelishibdi. Akasini olib kelib, arqonni ushar hammasi haligi yigitni tushiribdi pastga. Pastga tushirsa, pastda ne ko'z bilan ko'rsinki, bir kichkinagina bir maymun bor ekan. O'zi bular kelishib, bu odam tushguncha o'sha shom vaqti kelib qolib, xarashira bo'lib, ko'zga sharpalar ko'rinib ko'rinmaydigan holatga kelib qolibdi. Haligi yigit maymunni qo'liga olib, arqonni 3 marta tortib, bo'ldi, chiqaringlar degan ma'noda tortibdi. Haligilar hammasi arqonni tortib, yigitni chiqarmoqchi bo'lishibdi. Yigit o'zidan oldin birinchi maymunni chiqarishga chiqaribdi. Qududan chiqqandan keyin birinchi bu maymunni chiqarganda haligi maymun atrofda turgan odamlarning mahalla ahlini ko'ziga bir jinga o'xshab ko'rinibdi. Haligi bir vahima, bir jin, bir xunuk, bir devmi, shunga o'xshash bir narsa bo'lib ko'ringandan keyin hammasi har tomonga sachilib ketibdi. Qo'rqqanidan qochib ketishibdi. Shunda haligi arqonni ushlab turganlar ham hammasi qochib ketibdi qo'rqqanidan. Faqatgina haligi quduqqa tushgan yigitning akasigina arqonni mahkam ushlab jon jahdi bilan ukasini quduqdan qutqarib olibdi. Qutqarib olgandan keyin ertasi kuni mahalla ahli shu joyga kelganidan keyin haligi yigitni aytgan gaplarini tushunib yetibdi. Nima uchun akam arqonni ushlab tursin? Faqat shu shartim degan gapini ma'nosiga yetishibdi. Nima uchun bunday degan? Endi bundan olinadigan xulosa shuki, akalar, hech kim akaday, ukaday, jigarday bo'la olmaydi. Ming sizni patishka qilsin, ming sizga pulini beradimi, boshqa qiladimi? Bir kun kelib albatta sizga xiyonat qilishi mumkin, lekin qavm qarindosh, jigarlar, akangiz, ukangiz, opangiz, singlingiz hech qachon sizga nima deydi? Qarshilik qilmaydi yoki dushmanlik qilmaydi. Endi to'g'ri, hayotda bor akaga, ukaga bir-biriga bo'lgan munosabatdagi dushmanlik narsalar bor, lekin kam. Bu ham kam, juda kamdan kam bo'ladigan holat. Lekin baribir akaday, ukaday jigarlari yo'q. Bir-biriga muhabbati mustahkam, to'g'rimi? Singlingizni xabar olmasangiz ham singlingiz sizdan xavotir olmaydi. Akam yaxshi yuribdi deydi, duo qiladi. Jigarlar sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Bugungi hikoyamiz shu. Barchangizga katta rahmat, sog' bo'linglar.